Hammaga assalomu alaykum. Ismim Madina. Andijon Chery avtosalonida bugun sizlar bilan Arrizo 6 Pro avtomobilini eng full pozitsiyasini to'liq обзор ini ko'rib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu Arrizo 6 Proda eng full komplektatsiyasi, intelligent pozitsiyasi, narxi 279 million 900 ming so'm. Avtomobilimizda 1,5 turbina dvigatel jihozlangan, 147 ot kuchi, 4 porshenli bo'ladi. Shahar ichida расход i 7-8 litr bo'ladi. Avtomobilimizni dizayn juda ham chiroyli ishlangan. 17 размер da quyma diskalar bo'ladi. Bir qator diskalarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Avtomobilimiz как спортивный sedan klassida bo'ladi. Avtomobilimizga salon qismlarini bitta ko'radigan bo'lsak, полный эко кожа bo'ladi. Сиденья lari ham электропривод bo'ladi. Rullari электронный bo'ladi, joystiklari электронный bo'ladi. Беспроводной зарядка lari bo'ladi avtomobilimizda, слепой зона, адаптивный круиз контроль lari bo'ladi. Orqalari ham juda ham keng ishlangan. Orqali сиденья larimizda ham обогрев larimiz bor. Undan tashqari lyuklari ham bor. Eng qiziq joylardan bagajlari ham juda ham keng bo'ladi. 482 litr hajmda bo'ladi. Yana bitta qiziqarli fakt, avtomobilimizga bemalol propan o'rnatsanglar bo'ladi. O'zimizni servisimizda rasmiy garantiya bilan avtomobilga propan o'rnattirsanglar bo'ladi. Undan tashqari avtomobilimizni avtokreditga, foizsiz рассрочка ga, lizingga, naqd pulga xarid qilsanglar bo'ladi. Avtosalonimizga kelib avtomobilda test drive qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari haydab yurgan mashinalar bo'lsa, 5 million so'mgacha foyda bilan avtomobillarni o'zimiz sotib olamiz. Savollaringlar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar va biz sizga обязательно javob beramiz. Avtosalonimizni to'liq manzilini bir qator tushuntirib o'taman. Andijon xalqaro aeroportini to'g'risidagi Chermet ko'chadan o'ngga burilamiz. Hamma biladigan Sizyen zavod bor, Ustonxo yokida Andijon Irmash bor. Shu Irmashni ro'parasida joylashgan avtosalonimiz yokida nomer qoldiramiz. Shu nomerga "lokatsiya" deb yozsangiz, to'liq lokatsiyamizni sizga tashlab beramiz.